Meniki tayyor. Meniki ham. Sen odaming menikini ko'rib ani qochib qoladi. Ammo ular birga ishlayotgan edi yaqinda. Ammo bu hamkorlar bir-birini o'ldirib qo'yay dedi Los Angelesda. Bilmadim. Ammo meni odamim bu ishni uddalaydi. So'rachi nimaga? Chunki biz u bilan yoshlikdan katta bo'lganmiz. Meniki barda birga katta bo'lganmiz. Menimcha izidagi cho'tama unga barda suv quyib berdim, lekin u meni eslamayapti. Va sheshiyo men bilan. Ammo dunyo qutqarish uning qo'lida. Uning qo'lida? Odamzod ularning qo'lida. Ha. Ahmoqona. Ular hali kelishib ketishadi odamzodni qutqarish uchun. Qachon ikki dunyoda ham. Men bu bilan ishlamayman. Oldingisi ham yetadi. Uni oldinglar. Bu kap-katta go'sht faqat g'amiyonimiz uchun boshqa hech narsaga yaramaydi. Bu gnomga esa hamma yoqni yoqishdan boshqa portlatishni biladi. Hop. Boshqa gapim yo'q. Ahmoq. Jumayam bo'lsang, zay tarjima qilamasan, tup bo'lsa. Menimcha tup bo'lsang, ishtoningning orasida bo'lsa kerak. O'zingda turib Galiziyamiz ahmoq, mani eshit. Seni eshitmayman, men dunyoni qutqarishim kerak. Oningga salom ayt. To'xta. Men o'zim salom aytaman. Bu bahaybat urot. Mani oyimga tildi qizmay uchun ne, basherim buzib, o'zimga o'shat qo'yishim mumkin. Xayr bolakay. Ha, to'xta. Mana nima uchun men sen iblosni yomon ko'rishimni bilasanmi? Bu seni ovozing. Ovozing Harry Potterdagi qahramonlarning ovoziga o'xshab chiqadi. Buni eshitish eng og'riqli jazo men uchun. Bu ovozdan meni quloqlarim qonab ketadi. Bu esa juda yoqimsiz. Menga esa sen ovozing emas. Shirin yoqmaydi. Seni do'dir qarashing. Va katta kallang, xuddi mana ko'zimga tuflab ketgan siqirt ilonni ko'zga rahmam kelib yig'lavorik men kevatdi lekin. Voy, stul bilan mani urmoqchimisan? Yo'q, bu stulni ko'tarib seni tuflab ketilgan ko'zingga qadamoqchiman. Jumayam bo'lsam, mana nimjon pakkani kalta boshida o'ylayotgan bo'lsang kerak, lekin men devorlarni kuchliroq ham o'tam. Qani tekshirib ko'ramiz. Yeninglar buni kattalardek hal qilamiz. Sen va men hech qachon birga ishlamaymiz, men faqat biroz ishlayman. Men ham shu fikrdaman. Men hammasini o'zim olib boraman. Kimgadir gapim yoqmagan bo'lsa, mana bu yerga kelmay bilan gaplashib olasan. Men yerga bormayman. Men ham bormayman. Sihola.